Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. Shavkat Mirziyoyev UNESCO Bosh Assambleyasi sessiyasi Samarqandda o'tkazilishiga munosabat bildirdi. Ko'p millatli O'zbekiston xalqi nomidan va shaxsan o'z nomimdan barcha xorijiy do'stlarimiz va sheriklarimizga UNESCO Bosh konferensiyasining 43-chi sessiyasini 2025-yilda qadim Samarqandda o'tkazish to'g'risidagi tarixiy qarorni qo'llab-quvvatlagan uchun samimiy minnatdorlik bildiraman, deyiladi davlat rahbari matbuot xizmati tomonidan e'lon qilingan munosabat matnida. Qayd etilishicha, mintaqada 1 marta o'tadigan ushbu muhim global miqyosdagi tadbir xalqaro hamjamiyatga O'zbekiston va Markaziy Osiyo davlatlarining ulkan sivilizatsion salohiyatini yana bir bor namoyish etishga xizmat qiladi. O'z navbatida O'zbekiston bo'lajak sessiyani eng yuqori saviyada tashkil etish va o'tkazish uchun barcha kuchini safarbar etadi, dedi prezident. Prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbek neft-gaz aksiyadorlik jamiyatida bo'lib, energetika tizimining qish mavsumiga tayyorgarligi bilan tanishdi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, davlat rahbari 22 noyabr kuni O'zbek neft-gaz aksiyadorlik jamiyatiga borib, sovuq kunlarda energiya resurslariga bo'lgan talabni kafolatli ta'minlash bo'yicha mutasaddilarning hisobotini eshitgan. Shuningdek, energetika vaziri ajratilgan mablag' evaziga joriy yilda qilingan ishlar va yaratilgan zaxira, kunlik iste'mol va uni ta'minlash mo'ljallari to'g'risida prezidentga axborot bergan. Unga ko'ra, energetika tizimi 1 dekabrdan 24 soatlik ish tartibiga o'tadi. Yaqin oylarda 1700 megavatli 8 ta quyosh va shamol elektr stansiyasi, Sirdaryoda 500 megavatli gaz turbinasi ishga tushiriladi. Surxondaryodagi Sharg'un konida 900 ming tonna ko'mir qazib chiqarish boshlanadi. Bundan tashqari suyultirilgan gaz, mazut, transformator, kabel va boshqa zarur vositalarning zaxirasi tayyorlab qo'yilgani qayd etilgan. Prezident shuningdek, energiya manbalarini barqaror yetkazib berish, shu bilan birga to'lov intizomini ta'minlash muhimligini ta'kidlagan. Noqonuniy ulanishlarga chek qo'yish, ob-havoga qarab iliq kunlarda energiya resurslarini iqtisod qilish bo'yicha ko'rsatmalar bergan. O'zbekiston Birlashgan Arab Amirliklarining yo'l qurilishi sohasidagi tajribasini o'rganmoqda. Prezident huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi tomonidan Birlashgan Arab Amirliklari hukumat ishlari vazirligi hamda Dubai yo'llar va transport idorasi bilan hamkorlikda stajirovka dasturi ishlab chiqildi. Ishtirokchilar Dubai yo'llar va transport idorasida strategik rejalashtirish jarayoni 2023-2030 yillarga mo'ljallangan dastur, hudud yo'l tizimi va yo'llar klassifikatsiyasi, yo'llar holatini nazorat qilish, ma'lumotlarni yig'ish, tahlil qilish va baholash tajribasi bilan tanishishdi. Shuningdek, mutaxassislar yo'l qoplamasi holatini baholash, nosozliklarni aniqlash, texnik xizmat ko'rsatish ehtiyojlarini tahlil qilish yuzasidan amaliy keyslarda ishtirok etadi. Oilaviy tadbirkorlikni kengaytirishga imkon beradigan qonun qabul qilinishi kutilmoqda. Amaldagi qonunchilikda yuridik shaxs tashkil etmagan holda oilaviy tadbirkorlik subyektlari 3 nafargacha doimiy ishchini yollab, ular bilan mehnat shartnomasi tuzishga haqli ekanligi belgilangan. Ishchilar sonining 3 nafar etib belgilangani oilaviy tadbirkorlik subyektlariga ish hajmini oshirish va faoliyat ko'lamini kengaytirishda muammolarni yuzaga keltirmoqda. Oqibatda tadbirkorlik faoliyati sohasidagi qonun hujjatlarini qayta ko'rib chiqish zarurati yuzaga keldi. Shu sababli O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirishlar va qo'shimcha kiritish to'g'risidagi qonun ishlab chiqildi. Senatning Xotin-qizlar va gender tenglik masalalari qo'mitasi tomonidan navbatdagi yalpi majlis oldidan o'tkazilgan yig'ilishda mazkur qonunga alohida e'tibor qaratildi. Qonunda oilaviy tadbirkorlik subyektlari endilikda 3 nafar emas, balki 5 nafargacha doimiy ishchini yollashi va ular bilan mehnat shartnomasi tuzishi mumkinligi belgilanmoqda. Sirdaryo viloyati Guliston shahrida 10 kun oldin bedarak yo'qolgan ayolning murdasi kanaldan topildi. Bu haqda Bosh prokuratura matbuot kotibi Hayot Shamsuddinov ma'lum qildi. Guliston shahrida fuqaro MN ichki ishlar bo'limiga ariza bilan murojaat qilib, 1974 yilda tug'ilgan singlisi AS joriy yilning 12 noyabr kuni xonadondan noma'lum tomonga chiqib ketib qaytib kelmaganini bildirgan. Shu yilning 22 noyabr kuni fuqaro ZX shahar ichki ishlar bo'limining navbatchilik qismiga qo'ng'iroq qilib,
Guliston shahar hududidan oqib o'tuvchi Do'stlik kanalining 53 kilometrdan ayol fuqaroning murdasini ko'rganini aytgan. Hodisa sodir bo'lgan joy protsessual tartibda ko'zdan kechirilib, tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirilgan. Tekshiruv davomida asining murdasini tanib olish uchun amakisiga ko'rsatilganda, amakisi ayolning kiyim kechaklaridan, qosh ko'zlaridan va qorin sohasidagi chandig'idan tanib olgan. Bundan tashqari bedarak yo'qolgan fuqaroning murdasi tashqi tomondan ko'zdan kechirilganda tan jarohatlari yo'qligi ma'lum bo'lgan va mazkur holat yuzasidan sudga oid tibbiy ekspertiza tayinlangan. Mazkur holat yuzasidan shahar prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshirish harakatlari olib borilmoqda. Natijasi haqida qo'shimcha axborot taqdim qilinadi, dedi Bosh prokuratura matbuot kotibi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti hisob-kitoblariga ko'ra, Ukrainadagi keng ko'lamli urush natijasida allaqachon 10 mingdan ortiq tinch aholi halok bo'lgan. Tashkilotning inson huquqlari bo'yicha oliy komissarligi boshqarmasi Jenevadagi idorasi ularning yarmiga yaqini jangovar hududlardan tashqarida o'ldirilganini ma'lum qildi. Xususan ko'p sonli tinch aholi urush boshida Mariupol uchun shiddatli janglar paytida qurbon bo'ldi, deyiladi bayonotda. Birlashgan Millatlar Tashkiloti monitoring missiyasi rahbari 10 ming nafar tinch aholi qurbonlari sonini Ukraina uchun qayg'uli davr deb atadi. Uning so'zlariga ko'ra, halok bo'lgan tinch aholi vakillarining aksariyati Ukraina shaharlariga havo hujumlari qurbonlari. Qayd etilishicha, Ukrainadagi tinch aholi orasida qurbonlar haqiqiy soni ancha yuqori bo'lishi mumkin. Birlashgan Millatlar Tashkiloti faqat urush paytida halok bo'lganlar haqidagi hujjatlashtirilgan ma'lumotlarni e'lon qiladi, deyiladi xabarda. Birlashgan Millatlar Tashkiloti G'azoda har soatda 2 ayol halok bo'layotganini ma'lum qildi. Xabarga ko'ra, G'azo sektorida har soatda 2 ayol, har 2 soatda 7 nafar ayol halok bo'lmoqda. Bu haqda Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibining ayollari bo'yicha o'rinbosari ma'lum qildi. 7 oktyabrdan beri halok bo'lgan tinch aholi soni so'nggi 15 yildagidan 2 barobar ko'p. Hozirda G'azo sektorida halok bo'lgan 14 mingdan ortiq odamning 67% ayollar va bolalar ekanligi taxmin qilinmoqda. Har soatda 2 ona, har 2 soatda 7 nafar ayol o'ldirilmoqda. Ayollar va qizlar mojaroga eng ko'p tovon to'lamoqda, dedi rasmiy. Uning so'zlariga ko'ra, har kuni 180 dan ortiq ayol suvsiz, og'riq qoldiruvchi, behushlik va dori-darmonlarsiz tug'ishga majbur bo'ladi. Ammo ular bolalar va qariyalarga ham g'amxo'rlik qilishda davom etishadi, deyiladi xabarda. Islomobod noqonuniy muhojirlarni chiqarib yuborish kampaniyasini boshlagandan so'ng, Afg'onistondagi gumanitar vaziyatning yomonlashishiga olib kelishi mumkin bo'lgan 374 mingga yaqin afg'on Pokistondan vataniga qaytdi. Bu haqda Birlashgan Millatlar Tashkilotining qochqinlar bo'yicha oliy komissarligi boshqarmasi ma'lum qildi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining qochqinlar bo'yicha oliy komissarligi Pokistonning hujjatsiz xorijliklar mamlakatni tark etish kerakligi haqidagi e'lonidan xavotirda. Chunki bu buyruqlar Afg'oniston fuqarolariga, jumladan ro'yxatga olingan qochqinlarga va amaldagi hujjatlarga ega bo'lgan boshqa shaxslarga salbiy ta'sir ko'rsatgan, dedi Birlashgan Millatlar Tashkilotining qochqinlar bo'yicha oliy komissarligining Pokistondagi vakili. Uning so'zlariga ko'ra, Pokiston 2023 yil 3 oktyabrda ushbu rejani e'lon qilgandan beri 374 mingga yaqin odam Afg'onistonga asosan qo'rquv va shoshqaloqlik bilan qaytgan. Shuningdek, u ko'plab qaytib kelgan afg'onlar himoyasiz ekanini, jumladan yetarli boshpana bo'lmasa qattiq qishda halok bo'lishi mumkinligini eslatgan. Turk lirasining qadrsizlanishi to'xtadi va u tez orada o'z mavqeini tiklaydi. Bu haqda Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan ma'lum qildi. Biz inflyatsiyani juda katta ehtimol bilan pasaytirish uchun qo'llayotgan dastur lira qiymatini oshirishini kutyapmiz. Shu tariqa liraning muntazam qadrsizlanishi yakunlanadi hamda turk pul birligining mustahkamlanishi ehtimoli katta, dedi Erdoğan. Shu bilan birga noyabr oyi boshida lira tarixiy minimumni yangilab, 1 dollar uchun 28.6 liragacha pasaygan. 2023 yil boshidan buyon esa lira o'z qiymatining yarmidan ko'pini yo'qotgan. Qayd etilishicha, Turkiya Markaziy banki tomonidan asosiy stavkaning 35% ga ko'tarilishi ham mamlakatni 2023 yil oxirigacha inflyatsiyaning 68% gacha ko'tarilishidan qutqara olmaydi.
Eslatib o'tamiz, Erdo'g'on prezidentlik saylovlarida g'alaba qozongach, inflyatsiyani kamaytirishga va'da bergan edi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin kelasi yilni Rossiya Federatsiyasida oila yili deb e'lon qilish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Hujjat rasmiy huquqiy axborot portalida e'lon qilindi. Qayd etilishicha, qaror oilani muhofaza qilish va an'anaviy oilaviy qadriyatlarni asrab-avaylash sohasidagi davlat siyosatini ommalashtirish maqsadida qabul qilingan. Rossiya Federatsiyasi hukumatiga 27-dekabrga qadar tegishli tashkiliy qo'mita tuzish va mustahkam oila yili bo'yicha chora-tadbirlar rejasini tasdiqlash topshirilgan. O'z navbatida viloyat hokimliklariga mustahkam oila yilini o'tkazishda vazirlar mahkamasiga ko'maklashish topshirilgan. Eslatib o'tamiz, mamlakatda 2007-yildan buyon har yili prezident farmoniga ko'ra kelgusi yil ma'lum bir mavzuga bag'ishlanib, unga jamoatchilik e'tibori qaratiladi. Rossiyada birinchi marta 2008-yilga oila yili deb nom berilgan. 2023-yil esa ustoz va murabbiylar yiliga aylandi, deyiladi xabarda. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr-omon bo'ling.